Siz aytib kelsa bo'ldi aka. Bo'ldi. Xudo xolasa Bemalol kelaversin. Mashinamiz ko'p aka. Hurmatli подписчик lar, hurmatli vatandoshlar. Har doimgidek Dino bozoridamiz. Xudo xohlasa, mana Olim akamiz inomarkalar bilan shug'ullanadi. Trekkerlar bilan shug'ullanadi. Xudo xohlasa, kimgadir shunaqangi ishonchli xizmat, ishonchli mashina kerak bo'ladigan bo'lsa, именно trekker masalasi bo'yicha Olim akamizni profillari bor Instagramda, отметка qilib qo'yamiz, xudo xohlasa. Bizni nomimizdan kelsa, Olim akamiz xudo xohlasa скидка lar bilan chiroyli qilib beradi inshaalloh, nasib bo'lsa. Olim aka, mana подписчик lar Ha, inshaalloh. Xudo Assalomu alaykum. xohlasa. Bizni nomimizdan kelsa chiroyli qilib скидка Aka, qilib beradi. qulay qilib beraman aka. Nasib. Siz aytib kelsa bo'ldi aka. Bo'ldi. Xudo xohlasa Bemalol kelaversin. Mashinamiz ko'p aka. bir yo'la Olim akamizni Trekker qo'ygan desa kelaveringlar. Arzonchimiz. Nasib bo'lsa. Kelinglar, mashinalarni kesib bir beraman. yo'la ko'rsatib ketamiz, Aka, xudo basic xohlasa. variantlarni ko'rsating, kobul pulga beraman aka. Bo'ldi. Variant Şarabı süzerem ay gözler. Bir qator trekkerlar. Xudo xohlasa. Bu trekker ham sotildi. Redline varianti ekan. 2025. Qayerga? Labay? Siz so'm oldingizmi? Yo'q, yo'q. Nimaga? Biz mashina sotamiz biz. Qanaqa olsangiz bo'lmaymi? Bor menda. Bormi? Bor. Necha onasini? Qanaqa boshini o'tyapsiz aytyapti? Nexia sotyapman hozir. Yaysaz yo'q. 2024 yil 80 ming пробег, 80 ming yurgan. Mana shu traktor sotildi. 16 400 dollarga. 16 400. Mashina zo'r mashina.